Tog' kon sanoati va geologiya sohasida muammolarga duch keldingizmi? Tog' kon sanoati, geologiya va sanoat xavfsizligi sohasida davlat xizmatlarini ko'rsatilish jarayonida asossiz talablar, sun'iy to'siqlar hamda boshqa noqonuniy holatlar kuzatilganda, tog' kon sanoati va geologiya sohasi korxonalari bilan hamkorlikda ishlash jarayonida, shu jumladan fuqarolarni ishga olish, shartnomalar tuzish va uni bajarish jarayonida soha xodimlari harakatlarida noqonuniy moddiy yoki nomoddiy manfaatdorlikni ko'zlash holatlariga duch kelganingizda, tog' kon sanoati va geologiya sohasi korxonalarining xodimlari tomonidan ta'magirlik harakatlari sezilganda, tog' kon sanoati munosabatlarini boshqarish hamda yer qa'rini geologik o'rganish, foydalanish hamda muhofaza qilish, shuningdek, kon munosabatlarini boshqarish sohasi xodimlari tomonidan o'z vakolatlari doirasidan chetga chiqqanligi ma'lum bo'lganda, O'zbekiston Respublikasi Tog' kon sanoati va geologiya vazirligining ishonch telefoni orqali 71lik kodi bilan 256 08 62, korrupsiyaga qarshi ichki nazorat bo'limiga 71lik kodi bilan 256 15 67, kuchukcha Geo Anti-Korbot Telegram botiga yoki elektron manziliga murojaat qilishingizni so'raymiz. Shaxsingiz sir saqlanishi kafolatlanadi. Hurmatli fuqarolar, korrupsiyaga qarshi kurashda siz ham o'z hissangizni qo'shing va bizga xabar bering.